Güzel, so'zlaring asal. Sensiz menga bo'lmazal. Qoshlaring kamon, baxtimga bo'laman. Hammaga salom. Qosh, lab hamda ko'zlaringiz hali hamon sun'iy ko'rinadimi? Har kuni qosh chizishdan, lab chizishdan charchagansiz. Qizarib, ko'karib ketadigan eski usullardan bezigansiz. Endi esa butunlay boshqa daraja. Biz jarayonni boshladik. Tabiiylikni sevganlar uchun yangi avlod biotexnika, биорастушёвка, velur texnikasi. Qoshlaringiz xuddi o'z tolalaringizdek tabiiy turadi. Yumshoq, tutunli effekt, ortiqcha bo'yalgan ko'rinishsiz, микроблейдинг emas, ortiqcha qizarishlarsiz, ko'karishlarsiz, og'riq umuman yo'q. 6 oydan 3 yilgacha saqlanadi. Eng asosiysi, qizlarjonlar, tahorat o'tadi. Ya'ni tahoratga xalaqit bermaydigan mineral pigmentlar. Межресничка biotexnikasi. Ko'zlaringizni bo'yamasangiz ham nigohlaringiz chuqur, kipriklar orasida tabiiy zichlik, doimiy yangi make-up effektini berib turadi. Lab biotexnikasi: o'chib ketgan rang tiklanadi, ajin va g'ijimlar kamayadi. Undan tashqari, lablar tabiiy, ammo jozibali ko'rinadi. Aziz ayollar, bu shunchaki protsedura emas, bu sizning yangi kayfiyatingiz, o'zingizga bo'lgan ishonchingizdir. Har kuni oynaga qarab, "Bugun ham chizish kerak" deyishni bas qiling. Uyg'onganingizda ham go'zal bo'lish vaqti keldi.